Video boshlanishidan oldin mana shu odamga o'xshab subscribe tugmasini urib, tepib, portlab tashlab. Qani bo'lmasa biz videoni boshladik. 250 ta moneta mana. Hozir olamiz UAZni. Mana topdik ruletkasini. Yerga kiramiz. Hammasiga pulim yetadi. UAZ olmoqchiman men. Yoki buni olaymikan? Mana UAZ oldim. Voy, assalomu alaykum, yangi UAZ. Voy. Hozir buni ko'rsataman qanday yurishlarini hozir. Parkka kirsam. Mana biz ham kirib oldik mashq maydoniga. Hozir olib обзор qilib beraman qanday yurishini. Mana UAZ mana teshilib qolibdi-ku. Hozir buning yangisini chiqaramiz. Mana biz hozir skin qilamiz UAZga. Oppa, ana zo'r turar ekan skini qani. Yaxshi fonarlari yonar ekan, orqa fonarlari. Drift ham juda zo'r ekan. Zo'r ekan drifti. Mana mashinani turishi va shu mashinani oldik va obzori shundan iborat edi. Shu obunachilar, men YouTube kanalimga anchadan beri video qo'ymaganim uchun bo'sh qolib ketdi. Shuning uchun yangi video qo'ydim. Agar bu videoda 5 ta like bo'lsa, men yana yangi video qo'yaman. Undan ko'ra videoni ko'ringlar, videoni juda ham qiziq bo'lgan.